Premiya, qo'shimcha dam olish. Premiya. Kofe, choy. Choy. Maktabda обед qilish, ko'chada обед qilish. Kitob o'qib, ChatGPTdan so'rash. Tadbir qilish, dars o'tish. O'z archasiga hamma Ishga kech qolish, vaqtida kelish. Vaqtida kelish. Film tomosha qilish, serial ko'rish. Multfilm tomosha qilish. Film mazza. Telefon qilib javob so'rash, SMSda javob so'rash. SMSda javob.